Ketmedi-yu. Ha, ketibdi. Xo'p, assalomu alaykum kuzatuvchilarimiz. Xo'p, qani? Maqbulchi. Ko'raychi qanaqa ekansan? Qanaqa? Nima jalibang bor menga shuni aytib ol. Qo'lg'am, bellarim yomon og'rib, Qo'lga biqinlarga ham beryapti. Xuddi yuraging o'rganga o'xshamadimi? mashinalarim masajimni sanchigan. Как раз mejirovniyalarga senda nimalarni shomolatgansan. Mana qo'lg'alar orasiga ketgan nervlarni. Olib kelgan nima bo'ldi? Bu yoqqa boshlasam o'sha yomon qattiq. Og'riq qattiq. Og'riq qattiq. Belyo'da og'irligi bilinyaptimi, bilinmayaptimi? Biringga tegsa xuddi og'ashini og'irligi ham bilinadi-da. Unaqa narsa bormi yo'qmi? Unaqa bilmayman. Ha, bo'lsa yengil ekan. Qani bunday o'tirib turchi. Tak. Qayerga beryapti? Shu yoqlarga beryapti. Хорошо. Bizimda oyog'ini ko'tarib tashlandi. Aldiga qil. Belingga og'riq chiqadimi yo'qmi? Yo'q. Yo'q. Qani bunisini? Yo'q. Endi yo'q, gilamga qo'ling bilan yetkiz. Engish. Yetadimi qo'ling? Uy, yetdi. Хорошо. Так. Dün tushib yotsa qani, hozir bir qo'ling bilan yotasan. Hozir men o'zim qo'limda tamagirlama qilaman-da, sen tamagirlaman yo'q. Ikki qo'lni ham boshqa berasan. Va, bunisini ham. Hop, mana morimni bo'shatmasang ham bo'lar ekan. Terlaganga o'xshash bo'ladi mana bu. Normalni chuqur joy mana bu yer. Mana seniki mana bu yerdan ketyapti, mana mashinadan ketyapti seniki. Mana. Sho'ryaptimi? I, moyga boryapti mana. Keyin moyaraman. Oho, mana tarashaga gumonman qilaman. Mana mashina boriydi mana. Mashina yayishimiz kerak mana. Chap tarafida ko'p ekan. O'zing ham sezasanmi? Qattiq ishlaganni qattiq. Xuddi mana mashinalar juda qattiq nima bo'lyapti mana. Xo'p, qara endi, to'rt boshimiz kunlar mana. Og'riq bormi yo'qmi? Yo'q-a? Bunisi ham yo'q. Qaraganlar. Hatto yumshoqligi yaxshi. Yaxshi sensalar joyida. Tak. Aholi ishlashlari joyida. Ozgina bo'shatib qo'yamiz ekan xolos. Hamma yo'g'ing yaxshi ekan. Kresteslar ham yaxshi. Mana men sekin boshlayman mana. Qattiq bo'lib kelsa ayt. Yaxshimi? Yaxshimi? Tak, endi ayollarga xuddi to'k ketganga o'xshash holat sezaman. Uy. Ozgina mana qattiq urmayapman. Sekin urib qo'yapman. Bilyaptimi maqaki bir narsalar ketayotgan? Yo ketganini bilmayaptimi? Nima bo'ldi? Aytdimmi bo'lganmisan? Nima beryapti? Og'riq mana aytmasam juda seni qiynayotgan narsa bor ekan. Hamma yengil bo'lib qolasan, hozir xudo xolasa mana. Tak. Ay bosh qo'ychi. Mening yumshab ketdim. Og'riq kamayganini sezdingmi? Yo sezmading? Boshida qattiq edi. Ha, mayli yumshatamiz mana. Bir shomolas qo'ygansan xolos. Mana shu edi mana eng qattiq mashina. Buni ko'rsak mana yapshyapti mana. Nega bituribdi mana. O'g'riysan, nega og'riq ketadi mana. Bosh qo'y. Urmayapti. Va bir yursa o'qadi. Endi umormaydi xudo xolasa. Ertaroq emas, ertaroq kelaman senga kelgin deyman. Tak, qo'lini oldi-yor. Moyag'ini tarziga qo'shib, chizar bilmasdan tepaga ko'tarsam, men pastga bosaman. Uyurni katardim. Ne balat ko'tar. Shunday ko'tar, balat ko'tar. Qattiq ko'tar, men pastga bosgan qarshilik ko'rsat. Beringda, dadangda og'riq bormi yo'qmi? Qo'yvordanchi. Qo'yvordan e'bulisini. Hay, balat ko'tar, balat-a. Og'riq bormi yo'qmi? Harakatda. Moyatda nerv chuqurlar bor, og'riq chiqishi mumkin. Hozir yo'q-a? Yo'q. Bu yerda ham yo'qmi? Yo'q. Yo'q, barakalla. Zo'rsan. Hayatta nima bor, başlarni ochib qo'yaman. Bo'ldimi? Barakalla. Endi ayog'ini sangatib bunaqa, o derazaga qarab tur endi. Qushday bo'lib qolishing kerak-da senda. O'qima. Ne qo'rqoq bo'lib qolsanmi? Sal boshingda ikki qo'lini qo'shib tur bir-biriga. Hop, mana. Bellar yaxshi ekan mana bellar. Lekin hamma yo'g'ing quloqlaringga do'shilib ketadi. Zirladimi? Ayollarga ketdim. Boshing og'ridimi, og'rimadimi? O'ng tomonga faqat boshing bilan salom berguncha qaraysan. Tak.
O'tgan narsa bormi bo'yinlarda? Ozgina. Qaysi tomonda? Mana shu o'ng taraf. O'ng tarafda. Tak. Chap tarafga ham qara. Bormi yo'q? Yana o'ng tarafda. Mana shu. O'ng tarafda. Chap tarafing. Ikki ko'tarib qolibdi mana. Silkinasan xolos. Qo'lma. Tak, barakalla. Zum bo'lib Barakalla. beryapti. Endi o'ng tarafga qarachi haligi. Oraga kan to'shgan qoldimi yo'qmi? Yo'q. Endi chap tarafga qara. Yo'qoldimi? Ha. Endi o'zingni holatingga qanaqa o'zgarish bo'lganini aytib ber. Bemalol nima Unaqa qilmayaptimi? Ha, ertaman kelishing kerak. Demak, gapir. Men senga o'rgatib qo'yganday bo'lmay, qanaqa bo'ldi? Va seansdan keyin o'zingni holatingni ayt. Shu bellar yomon qiyshab, u yoqqa qiyshayapti, ancha qiyshayapti. Tak, mana hurmatli biz kuzatuvchilar, bizni bemorimiz yosh, hali 20 ga zo'rg'a kirgan yigitcha. Yengil kiyim olib, mana bu qishdan bahorga o'tayotgan zamonda juda ko'p shu meningitis nevralgiya degan diagnoz bilan nevrologlar huzuriga juda ko'p patsientlar, kasallar kelishadi. Esingizdan chiqarmanglar. Ozgina issiq kiyim olinglar. Terlamaslikka harakat qilsa, chiroyli yuraverasizlar. Uning ustiga yana Newdashning podyon gruzov dedi, ya'ni rechayni noto'g'ri olib, og'irni haqiqatni ko'tarib qo'yishlar, mana shunaqa holatga olib keladi. Mana bizni bemorni sog'lig'ini yaxshi sezyapti, o'zingizlar guvohi bo'ldinglar. Tak, like bosinglar, kommentariy yozinglar, obuna bo'linglar. Xo'p.